Assalomu alaykum. Efirda tezlatish dasturi. Gidrometeorologiya xizmatining xabar berishicha, bu yil qishda kishmish pishmasmish, pishsa kishmish qishmasmish. Kishmish yegan kishining tishlari qamashmasmish. Bilasizmi, bugun men siz bilan bir necha masalada mashmashalashmoqchiman. Mashmashalashsangiz ham mashmashalashaman, mashmashalashmasangiz ham mashmashalashaman. Xo'sh, qanday masalada deysizmi? Unda eshiting, birinchisi: osmonda ikkita dumi kalta kal-kal xat, birining dumi oq kalta kal-kal xat, birining dumi ko'k kalta kal-kal xat. Oq kalta dumli kal-kal xat ko'k kalta dumli kal-kal xatga xalaqit qiladimi? Ko'k kalta dumli kal-kal xat oq kalta dumli kal-kal xatga xalaqit qiladimi? Keyingi masala: bir to'p tut, bir to'p tutning tagida bir to'p turib, bir to'p turibning tomiri bir to'p tutning tomirini turtib turibdimi? Bir to'p tutning tomiri bir to'p turibning tomirini turtib turibdimi? Siz bu haqda o'ylaguningizgacha keyingi savollarimni bersam: non yasashasizmi, sholi sanashasizmi, osh pashshasi pes pashshami, o'sh teshasi soz teshami, tovuq sovuqda sovuq qotadimi, sovuqda tovuq sovuq qotadimi, uchuvchi suzuvchini uchratdimi, suzuvchi uchuvchini uchratdimi? Mayli, sizni ko'p qiynamay so'nggi yangiliklarga o'tsam. Bugun tushlikda pista furushning pista chaqib, teshik tishi tushmay, kentik tishi tushibdi. Namanganlik usta Musapuch pista furush nomini olgan bu odamning 63 put puch pistasi bo'lgan ekan. O'sha namanganlik usta Musapuch pista furushning 63 put puch pistasi bo'lsa ham, o'sha namanganlik usta Musapuch pista furush ekan. O'sha namanganlik usta Musapuch pista furushning 63 put puch pistasi bo'lmasa ham, o'sha namanganlik usta Musapuch pista furush ekan. O'sha namanganlik usta Musapuch pista furushning qizi Shirin shiringina shirchoyga shirmoy bodirib turganida, o'g'li soat soatiga soatlab qarabdi. Yana bir o'g'li Sobirning sozi sozli, sahnada sof ovozli ekan. O'sha Sobir 8 ta sabzi sanabdi. Savatdagi sabzilar sarg'ayibdi, so'libdi. Saodatchi sabzilarni suvga solib qo'yibdi. Sojidayu Saodat sinfdosh va sirdoshlar. Ularning qo'shnisi Temur va yo'lchi temir yo'lchi. Temir yo'lchilarga aytib ko'rchi, tandir tagidan tanga topgan tolib to'pni topib tepdi, g'olib to'pni tolib tepdi. Tolib to'pni tepib toldi, so'ngra uni sumkaga soldi. Temur yo'lchi, tolib, g'olib to'rt topqir topaloq topishmoq topar tezroq. Topaloqlar yashaydigan Tianshan tog'ining tagida Tursunboy tog'aning traktori to'rtta tolni tortolmay tirillab turibdi. Tirillab turgan traktor tagida esa Tamara xonim tansaga tushib turibdi. Tezlashish dasturi bo'ldi tamom. Keyingi efirgacha bo'ling omon. Rahmat.